Shahar ahlini qo'rquvda tutgan Paul Dennis Reedning jinoiy ishi. 1990-yillar so'ngida Nashvilledagi kafe va restoranlarda bo'lib o'tgan voqealarni bir so'z bilan tushuntirish mushkul. Butun shahar navbatdagi qurbon aynan o'zi bo'lishidan qo'rquvga tushib yashadi. Nashville kattaligi bo'yicha 2-o'rinda turadigan Tennessee shtati joylashgan shahardan biri. 1990-yillarda bu shaharga qo'shiqchi bo'lishni, karyera qilishni istovchilar kela boshlaganlar. O'sha paytlari country uslubi juda mashhur edi. Nashville esa musiqa ixlosmandlari uchun edi. Bu yer xuddi Makka shahriga ziyoratga kelgandek bir joy bo'lgan ba'zilar uchun. Karyera qilishni istab keluvchilarning barchasi ham tartibli insonlar bo'lmagan. Ular orasida xavfli jinoyatchilar ham bo'lgan. Ulardan biri 1997-yilning fevralida shahar ko'chalarida paydo bo'ldi. 1997-yil 16-fevral yakshanba tongida 25 yoshli Steve Hampton ishga otlandi. U uyida ayoli va farzandini qoldirdi. U Captain Dev kafesida menejer bo'lib ishlardi. O'sha kuni Sarah Jackson ham kafe tomon yo'naldi. U ham kafeda ishlardi. 16 yoshli bu qizaloq hali maktabda o'qirdi, lekin o'qish bilan bir paytda ishlab pul topishga ham harakat qilardi. Yakshanba odatdagi ish kuni bo'lishi kerak edi. Biroq soat 8:15lar chamasi telefon qo'ng'irog'i bo'ldi. Go'shakni Steve ko'tardi. Bu uning boshlig'i edi. U kafening oldi sotisi uchun hujjat yig'ayotgandi. Bu paytda Sara restoran magazinini ochishga tayyorlanayotgandi. Soat 8:54lar chamasi Debbie ismli ayol kafe yonidan o'ta turib, eshik yonida fartuk taqqan yosh erkak turganligini ko'rdi. U kafe eshigini oyog'i bilan qiyalatib ochib turar va yonidagi oddiy kiyimda turgan yigitga nimalarnidir tushuntirardi. Kafening boshqa bir ishchisi Michael Butterworth ishga kelguniga qadar bir soat o'tdi, lekin u restoranga kira olmadi. Chunki eshiklar berk edi. U Steve'ga qo'ng'iroq qildi, biroq go'shakni hech kim ko'tarmadi. Qo'ng'iroqlari javobsiz qolganidan keyin esa u shubhalana boshladi va yana bir ishchiga qo'ng'iroq qildi. Bu xodimning otasi politsiyada ishlar edi. Shunday qilib soat 11:00 da kafe ichkarisiga kirdilar. Ichkarida biror bir shubhali narsa yo'q edi. Shunda politsiyachining e'tiborini ochiq qoldirilgan muzlatgichli xonaning eshiklari tortdi. Aynan shu yerda Sara va Stivning yuzlari yerga qaragancha cho'zilib yotganligini ko'rishdi. Pol esa qon to'la qip-qizil qo'lmakka aylangandi. Aniqlanishicha qotil revolver 32 kalibridan foydalangan. Kafe kassasidan esa $7,140 shu bilan birga $250 tanga pullar va $600 ijara uchun ajratilgan mablag'lar ham yo'qolgan. Politsiya xodimlari voqea haqida xabar qilish uchun Stivning uyiga bordilar. Eshikni Stivning xotini Mrs. Hampton ochdi. Xodimi ayolga Mrs. Hampton, baxtsiz hodisa yuz berdi, kafeni tunab ketishdi, Stiv esa o'ldirilgan dedi. Ayol avvaliga ikki gapni eshitganida, hammasini tiklab olamiz deb o'ylagan edi, biroq Stivning o'lganini eshitgach, dodlashni ham, xushdan kelishni ham bilmay qoldi. Ayol o'zidan ketdi. Xushiga kelganida esa nimalar sodir bo'lganini eslay olmasdi. Ayolning qulog'i ostida bu haqida bolalaringizga ayting, chunki uyingizga odamlar yig'ilgunga qadar ular bilishlari kerak degan so'zlar jaranglardi. Ayolning tushuntirishicha, u avvalroq aytilgan gaplarni eslay olmasdi. O'sha sovuq so'zlar uning xotirasidan o'chgan va bu so'zlarni eslashni ham xohlamasdi. Buning ustiga Steve va Sarani otib tashlab ketilgandagi yuzlarini aks ettirgan fotosuratlar televiziya orqali qayta va qayta namoyish etilardi. Shaharda barcha ular haqida gapirar va tez-tez eslashar edi. Sarani onasiga xabarni yetkazishganda, ayol o'g'ilchasi bilan endigina ibodatxonadan qaytgan edi. Ofitser unga ehtiyotkorlik bilan kafeni tunashganini aytganida, u Sara sog'mi deb so'radi. Ofitser esa yo'q deb javob berdi. Ayol shu zahotiyoq pastirga qo'ng'iroq qildi va u darhol ayolning uyiga yetib keldi. Qidiruv ishlari boshlandi. Aniqlanishicha soat 8:50larda kafe yaqinidan o'tgan ayol kafe yonida u ko'rgan erkak Steve Hampton bo'lgan. O'sha paytda Steve restoranning kirish eshigi yonida turib, tashqarida turgan erkak bilan suhbatlashayotgandi. Notanish erkak esa qo'lida qandaydir qog'oz tutib turardi.
Ayol o'sha notanish erkakni qora sochli va bo'yi Stivdan baland edi deb ta'rifladi. Son 9:30larda shu yo'ldan o'tgan boshqa bir guvoh esa kafe yonida g'alati mashina turganini aytdi. Avtomobil harakatlanish yo'liga qarama-qarshi tarzda turgan edi. Va kafedan notanish bir erkak juda tezlik bilan chiqib, mashinaga o'tirganini ko'rganini aytdi. U o'sha erkakni tanib qolishga harakat qilganini, erkak esa boshini egganicha yuzini yashirganini ham qo'shimcha qildi. Shu sababdan u mashinaga yo'lovchi tomonidan chiqqanini esladi. Guvohning aytishicha erkak muskulli, baquvvat gavdali, yo'g'on bo'yinli, qora qoshli, qora ko'zli va qalin sochlari orqaga taralgan edi. Egnida esa oq ko'ylak, to'q rangdagi shim va oyoqlarda eski tennis krossovkalari bo'lgan. Fojia sodir bo'lganini eshitgan guvoh 2 marotaba politsiyaga qo'ng'iroq qilgan, lekin go'shakni hech kim ko'tarmagan. Shunday qilib tergov ishlari boshlandi. Biroq ish hech oldinga siljimasdi. Chunki politsiyada hech qanday dalil yo'q edi. Politsiya faqat guvohlarning so'zlari va krossovkalardan qolgan izlarga tayanar edi xolos. Jinoyatchi uchun ma'lumotga ega bo'lganlarga 45 ming dollar mukofot e'lon qilindi. Kutilmaganda kafedan 17 kilometr uzoqlikda yo'l chetida Stivning haydovchilik guvohnomasi va video prokatga olingan kartochkasi topildi. Bu kartochkani unga hamkasbi rasmiylashtirgan edi. Balki bu ishni ochishda yordam berar. Kartochkada qandaydir barmoq izlari bor edi. Biroq gumonlanuvchining iziga tushish uchun uzoq vaqt kerak edi. Lekin voqeadan 1.5 oy o'tgach, qotil yana ovga chiqdi. 1997-yilning 25-martidan politsiyaga g'alati qo'ng'iroq bo'ldi. Yordam so'ragan erkak kishi u pichirlar va ingliz tilini bilmasligini aytar edi. U na manzilni, na ismini ayta olardi. Shundan so'ng u hushidan ketdi. Bu politsiya nima bo'ldi? Yordam bering, iltimos. Nima bo'ldi? Men inglizchani bilmayman. Inglizchani bilmaysizmi? Yo'q, yaradormisiz? Iltimos, tez yordam yuboraylikmi? Shundan so'ng zudlik bilan politsiya xodimlari qo'ng'iroq manzilini aniqlashga kirishdilar va u yerga patrullar yetib kelishdi. Manzil Libidan Rauddagi McDonald's edi. Politsiyachilar kafega kirganlarida hamma yoq saranjom edi. Biroq polda qon ko'lmagi bor edi. Omborga kirganlarida esa yaralangan ishchilarni ko'rdilar. Ular 4 ta edi. 3 ta erkak va 1 qiz. Ular o'qotar quroldan otib ketilgandi. Ulardan biri pichoqlanganga o'xshardi. Ofitserlar ularning har birini ko'rib chiqdilar. Va qizning yuragi urayotganga o'xshardi. Uni zudlik bilan kasalxonaga olib keldilar. Bu qiz Andrea Michelle Brown edi. Pichoq bilan jarohatlangan yigitni esa reanimatsiya bo'limiga oldilar va uning ham hayoti saqlab qolindi. Uning ismi Jose Gonzalez edi. Politsiyaga aynan u qo'ng'iroq qilgandi. Vrachlarni hayratga solgan narsa shu ediki, pichoq erkakning birorta ham hayot uchun muhim organlarini jarohatlamagandi. Afsuski qolgan 2 kishi halok bo'lgan edi. Ular Robert Allen, Simvel va Ronald Santiago edi. Shundan keyin tergovchilar tirik qolganlardan ularga hujum qilgan qotil haqida ma'lumot olishga umid qildilar. Tergovchilar qotilning joyida ishlar edilar va talonchilar 25 kalibrli o'qotar quroldan 6 marotaba o'q uzganliklari aniqlandi. Qotil kasadan 3000 dollar o'margan. Bu paytda kasalxonada Andreyani sun'iy nafas beruvchi apparatga oldilar. Shifokorlar bemorning tez orada sog'ayishiga umid qilishardi. Biroq bir necha tahlillardan so'ng shifokorlar qizning miya faoliyati o'lganligini aniqlashdi. 24 mart kuni esa uning ota-onasi qizning tanasida hayot hujayralarini tutib turgan apparatni o'chirishlariga ruxsat berdilar. Bu esa ota-ona uchun juda og'ir qaror edi. Yosh bo'lishiga qaramasdan Andrea do'stlariga bir necha bor uning o'limidan keyin tana a'zolarini donor sifatida berishlarini tayinlagan edi va shunday ham bo'ldi. Qalbi farzand dog'ida yonayotgan otasi so'zlashga kuch topib, Andreaning sharofati bilan bir necha kasallarning hayoti saqlab qolinadigan bo'ldi, dedi. Politsiyachilar esa tergov ishlarida davom etishar edi. Ular guvohlardan ma'lumotlar yig'ish uchun alohida bir bo'lim ochdilar. Birinchi kundayoq ushbu bo'limga minglab qo'ng'iroqlar bo'ldi, lekin ko'rsatma berganlarning birortasi ham jinoyatchi haqida aniq ma'lumot bera olmadi. 25 mart kuni esa g'alati holat sodir bo'ldi. Tergovchilar McDonald's va Nashvilledagi qotillik orasida hech qanday bog'liqlik yo'q deb bayonot berdilar. Biroq Patrick Pastiglione ismli detektiv birinchi ish bo'yicha izlanish olib borgan Matt Ronald bilan uchrashdi.
ish tafsilotlari bilan tanishib chiqqach, ikkala o'g'irlik bir-biriga bog'liq degan xulosaga keldi. Ikkala ish yana bir bora solishtirilgach, ularning ikkisi ham bir jinoyatchini qidirayotganliklarini tushundilar. Uning ustiga ikkala kafe ham bir-biriga yaqin joylashgan edi. Kafe ichidagi holat ham aynan o'xshash edi. Faqatgina Hasanni tirik qoldirgani ajralib turardi. Lekin politsiya buni jinoyatchining o'qlari tugab qolgani bilan bog'liq deb aytdi. Ular dam olish kunlarisiz kuniga 16 soatlab ishladilar. Detektivlar Patrik Pastiglion va Matt Ronald xushiga kelgan Hasanning yoniga kasalxonaga keldilar. Detektivlar o'zlari bilan tarjimon ham olib kelgandilar. Biroq Hasan tomog'iga o'rnatilgan naycha tufayli gapira olmas edi. Shunga qaramay u o'z so'zlarini, fikrini imo ishoralar bilan tushuntirishga harakat qildi va oson savollarga javob berdi. Undan hujum qilgan necha kishi edi deb so'raganlarida u bir kishi deb javob berdi. Erkak kishi bo'lib, yuzi oq, sochlari va mo'ylovi qora, tanasi baquvvat edi. Egnida ko'k jinsi va boshida kepka bo'lganini aytdi. Bu guvoh aynan politsiyaga qo'ng'iroq qilgan yigit edi. Hasanning ko'rsatmalari asosida jinoyatchining taxminiy foto surati yaratildi. 29 mart kuni esa uning foto surati chop etildi. 4 aprel kuni Hasanga javob berildi. Uning tirik qolgani esa mo'jiza bo'ldi. Jinoyatchini ko'rish uchun yana bir imkoniyat topilgandek bo'ldi. Bu yo'lning u yuzidagi binoga o'rnatilgan kamera edi. Biroq u ishlamasdi. Shunday qilib bu umid ham chippakka chiqdi. Politsiyachilar esa reydlar o'tkazdilar. Shahar restoranlari va kafelarga kameralar o'rnatdilar. Kafening har bir ishchisiga mashinasiga stiker yopishtirishlarini tayinlashdi. Bu turargohga kelgan mashinalarni bir qarashda ajratib olish uchun edi. Politsiyachilar hattoki kafelarda oddiy ishchi sifatida ham ishladilar. Biroq bundan hech bir naf chiqmadi. Shunday kunlarning birida bir yosh yigit Baskin Robinsga singlisini ishxonasidan olib ketish uchun yo'lga chiqdi. Kechki soat 9 edi. Lona singlisi Michelle ishini soat 10:30-10:40 larda tugatishini bilardi. U kafega yaqinlashganda, kafedagi Angela ismli ishchi qizning mashinasi turargohda turganini ko'rdi. Kafe chiroqlari esa hali ham yonib turardi. Lona kutishga qaror qildi. Oradan 15 daqiqa vaqt o'tdi. Yigit oynaga yaqinlashib qaradi. Ichkarida esa hech kim yo'q. U ichkariga kirdi. Ichkarida hamma yoq jimjit, qayerdadir chiroq yonar, qayerdadir esa qorong'ulik. Xodimlar xonasi, xolodilnik, muzlatgich, omborxonada ham hech kim yo'q. Kameralar esa to'sib qo'yilgan. Lona vahimaga tushdi va darhol politsiyaga qo'ng'iroq qildi. Singlisi Anjela esa eri uyda kutib o'tirardi. Lona unga qo'ng'iroq qilganida, u negadir xotini qo'ng'iroqlarga javob bermayotganini aytdi. Xotinining go'shakni ko'tarmayotganidan xavotirga tushgan Robins 10 daqiqa ichida yetib keldi. Politsiya esa chaqiruvdan 20 daqiqa o'tgachgina yetib keldi. Bu bunday holat uchun juda uzoq muddat edi. Kafe ichida esa kassa bo'shatilgan, kuzatuv kamerasi, kashetasi g'oyib bo'lgandi. Faqatgina qizlarning hamyonlari bor edi. Qizlar esa g'oyib bo'lgandi. Kelasi kun tongda katta brigada qizlarni qidirish uchun ish boshladi va aynan shu paytda Dennis Finnigan ismli erkak park yaqinidagi ko'l yonida sayr qilayotgandi. U kuchugini sayrga olib chiqqandi. Birdaniga kuchuk arqonni tortqilaganicha boshqa tomonga yugurdi. U egasini ko'l tomonga sudrab bordi. Ko'lda esa yosh qizginaning murdasi yotardi. Uning qo'llari bog'langan holda edi. Erkak ko'zlariga ishonmasdi. U shu paytda politsiyaga qo'ng'iroq qildi. Politsiya darhol yetib kelib, atrofni o'rab oldi. Tez orada ikkinchi jasad ham topildi. Bu ham yosh qizning jasadi edi. Uning jasadi o'rmondan topildi va uning ham qo'llari bog'langan holatda bo'lib, yonida esa bir juft rezina qo'lqop bor edi. Shu payt Michelning akasi Lonaning telefoni jiringladi. Bu uning do'sti edi va u politsiyaning gaplarini radio orqali eshitib qolganini va singlisi o'sha yerdan topilganini aytdi. Lona zudlik bilan o'sha yerga yetib bordi. U buni taxmin qilgan edi. Anjelaning eri ham o'sha tomon yo'l oldi. U yerda uni sariq lenta bilan o'ralgan hududga kiritmadilar. Ayollar bilan esa nimalar sodir bo'lgani ma'lum edi. Aynan shu parkda Tabaris va Anjelaning nikoh marosimlari bo'lib o'tgan edi. Endi esa ayoli aynan shu yerda sovuq tuproq ostida yotibdi. Tibbiy tekshiruvlar shuni ko'rsatdiki, qizlar 15 daqiqagina oldin vafot etganlar. Shu paytgacha ularning yashab qolishlari uchun 80% imkoniyat bo'lgan. Yana tergov ishlari boshlandi. Politsiya qizlar parkka qaysi yo'nalish bo'ylab kelib qolganlarini o'rgana boshladi.
Aniqlanishicha soat 9:48 da o'z mashinasida Baskin Robbins yonidan o'tib ketgan qiz kafe oldida qizil avtomobil turganini aytdi. Shu bilan birga Mishelning sobiq sevgilisi ham kechki payt ishdan qaytayotganida kafe oldida qizil mashinani ko'rganligini, ichkarida esa chiroq yoniq bo'lganligini aytdi. Polda esa chelak turgan edi. O'sha paytda soat 10:07 ekanligini ko'rsatgan. Soat 10:30 da Dumburkiyev parki yopilgan bo'lishi kerak. Lekin odamlar hali hanuz qizil mashinani aynan o'sha yerda turganini ko'rganlar va mashina turargohga betartib qo'yilgandi. Barcha ma'lumotlar shu edi. Butun shahar vahimaga tushdi. Aholi esa bo'lgan voqealar haqida gapirardi. Qidiruv ishlari olib borilayotgan bir paytda odamlar qizlar xotirasi uchun kafe oldiga gullar va yumshoq o'yinchoqlar olib kelib qo'ydilar. Hamma buning avvalgi ikki kafeda qotillik sodir etgan jinoyatchining ishi ekanligiga ishonardi. Biroq hali hanuz gumonlanuvchi yo'q edi. Tungi ovchining ishlari ochilguniga qadar esa 2 oy o'tdi. 1997-yil 25-iyul Fona restoranining menejeri Mich oilasi bilan uyida o'tirganida eshikni kimdir taqillatganini eshitdi. U borib qaraganida ostonada eski hamkasbi Paul Redni ko'rdi. Mich uni hamkasblaridan biriga tarelka otgani uchun ishdan bo'shatgandi. Paul o'sha paytlarda idish yuvuvchi bo'lib ishlagan. Bu kapitan Disktagi o'g'irlik sodir bo'lishidan bir kun oldingi voqea edi. Shunday qilib, Mitchning kirish eshigi ochiq edi, lekin yana bir oynali eshik ham bor edi. Bunday oynali yog'och eshiklarni yomg'ir va shamoldan himoya uchun o'rnatadilar. Va aynan mana shu oynali eshik orqali eshik yonida baland bo'yli erkak turganini ko'rish mumkin edi. Mitchning o'g'li kuchugini videoga olayotgandi. Eshik taqillashini eshitgan bola kamerani u tomon yo'naltirdi. Eshik oldidagi erkakni ko'rgan Beka esa erga bu erkakdan tezroq qutul, nimagadir u g'alati ko'rinyapti, meni qo'rqityapti dedi. Mich u bilan salomlashdi va Polni uyga taklif qildi. U uyga kirdi va atrofni kuzatdi. Va 15-fevral kuni o'zini yomon tutgani uchun kechirim so'radi. Boshqa bu holat qaytarilmasligini aytib, uni qayta ishga qabul qilishini iltimos qildi. Mich esa Polni tinglab bo'lgach, restoran egasi bilan maslahatlashib ko'rishi kerakligini aytdi. Shunda Paul g'azabga mindi. Mich uni tashqariga chiqardi. Paul mashinasi tomon ketayotganida ortiga qayrildi va Michga qarab, "Men senga kafedagi do'stlaringning o'g'irliklari haqidagi dalillarni beraman. Yur men bilan. U mashinamning yukxonasida" deb aytdi. Ular yukxonani ochdilar. U bu yerda esa qandaydir qadoq bilan o'ralgan bir nechta steyklar bor edi. Shu payt Mich qotilliklar sodir etilgan joylar yonida aynan qizil mashina bo'lganligini esladi. Shunda u "Rahmat senga, Paul. Dushanba kuni gaplashamiz" deb uyi tomon yurdi. Shu payt Paul unga yetib oldi va qo'lidagi to'pponchasini unga o'qtaldi va tez mashinaga o'tirishni buyurdi va Mitchning qo'llariga kishan taqdi. Mich hayoti uchun bor budini berishga tayyor edi. Axir uni uyida farzandi va xotini kutayotgandi. U Polni tinchlantirishga urindi. Hamma narsani tinch yo'l bilan hal qilish mumkinligini aytib, o'zi uyi tomon oshiqdi. U Poldan asta uzoqlasha boshladi. Uyga yaqinlashgach esa bor kuchi bilan eshik tomon yugurdi. Uyga kirgach eshikni yopishga urindi, lekin Pol eshikni tortayotgan edi. Shunda Mich xotinga "Qur'onni olib kel" deb qichqirdi. "Ana u shu yerda yotibdi. Tezroq olib kel" degan qichqiriqni eshitgan Pol eshikni ruchkasini qo'yib yuborib, mashinasi tomon yugurdi va yashirinib qoldi. Mitchda esa hech qanday qurol bo'lmagan. U bu gaplarni jonini saqlab qolish uchun o'ylab topgan va bu ish bergandi. Mich darhol politsiyaga qo'ng'iroq qildi. Politsiyachilar yetib kelganida Mich Polni hech qachon bunday ahvolda ko'rmaganligini va 3 kafeda sodir bo'lgan jinoyatlarni aynan u amalga oshirganiga ishonchi komil ekanligini aytdi. Aynan shu paytda Mitchning telefoni jiringlay boshladi. Mich go'shakni olishni istamadi. Biroq politsiyachilardan biri pichirlab, "Uni bu yerga qaytishga majburla" dedi. Mich go'shakni ko'tardi. Paul Mitchdan kechirim so'ray boshladi va bu voqeani unutishini so'radi. Shunda Mich rolga kirdi. U Paulga, "Menda bir fikr bor. Hozir uyimga kel va biz sen bilan xotirjam gaplashib olamiz. Men seni tushunaman. Sen og'ir kunlarni boshingdan kechiryapsan. Yaxshisi kel, biror bir o'tkirroqdan ochamiz va otamlashamiz" dedi. Bu so'zlardan so'ng Mich nafasini ichiga yutib yubordi. Paul esa, "Yaxshi Mich, rahmat senga. Hozir boraman" dedi. Paul kirib kelganida uni mehribon Mich emas, butun boshli politsiya otryadi kutayotgandi. Shunday qilib, u hibsga olindi.
Tez orada ise McDonald's kafesidagi o'g'rilikda tirik qolgan xosa titragan qo'llari bilan unga hujum qilgan aynan Paul ekanligini ko'rsatdi. Bu esa Paulning jinoyatini isbotlovchi kalit edi. Birinchi qurbon Steve'ning video kartasidan topilgan barmoq izi ham unga tegishli edi. Keling endi Paul Reed bilan tanishib olsak. Paul Dennis Reed va Josefina Marie va Paul Reed'ning eng kichik farzandlari bo'lgan. Bu Texas shtatidagi Richmond Hills shahri chetida joylashgan Fort Worth shaharchasida 1957-yilning 18-noyabrida dunyoga kelgan. Uning ota-onasi qonunlarni buzmaydigan ishchilar edi. Polning Linda va Janet ismli opalari bo'lgan. Polning yoshligida unga chap quloqining karligi tashxisi qo'yilgan. Keyinroq esa ba'zi shifokorlar bu bosh miyaning chap yarim sharining faoliyatiga ta'sir ko'rsatishini aytganlar. Buni uning qulog'i og'irligidan ham bilsa bo'lardi. Umumiy qilib aytganda, bola tengdoshlariga qaraganda aqliy jihatdan oqsagan. 3 yoshligida hatto oddiy so'zlar ishtirokida gap ayta olmasdi. 1960-yilda esa uning ota-onasi ajrashdi. Paul va opasi otasining qaramog'ida qoldilar. Biroq ota farzandlarining tarbiyasi bilan shug'ullana olmadi, chunki u uchuvchi va sutkalab ishlaydigan odam bo'lgan. U hatto xususiy detektiv bo'lgan va qo'riqlash tizimida ham ishlagan. Shu sababli bolalar ajrimdan so'ng 70 yoshli buvilari qaramog'ida qolgan edilar. Buvisining ismi Josefina edi. Xuddi Paulning oyisining ismi kabi. Bu keksa ayol esa eski zamon odami edi. Ayol kichik Polning tarbiyasida qiynalar edi, chunki u oddiy bolalarga o'xshamas edi. Juda shum va g'azabnok bola edi. U paytlarda mehr yetishmovchiligi sindromi tashxisi qo'yilmas edi. Bola esa aynan shu kasallik bilan og'rigan. Bundan tashqari u qo'shnilarning pochta qutilarini bo'shatib olar, qo'shnilar quritish uchun yozgan kiyimlarni bo'yi yetganicha olib qochar edi. Bola 4 yoshga to'lganida qadoqxonaga tashrif buyurgan bir erkakning hamyonini o'g'irlab olgan edi. Pol atrofdagi barcha tirik jonga azob berishdan rohatlanardi. U hayvonlarga, yosh bolalarga azob berar edi. Agar qo'lga tushib qolsa, jazolanar edi. Pol buvisining qo'liga tushmasligi uchun tomga, daraxt shoxlariga chiqib olar edi. Ba'zida buvisi uni biror bir shumlikni boshlamasligi uchun stulga bog'lab qo'yar edi. Pol esa buvisini eng boshidan yoqtirmagan. Bir kuni kampir kastrolkada qaynatayotgan vermishelli sho'rvaning ta'mini bilish uchun bir qoshiq olib ko'rmoqchi edi. Avqat ichidagi mixlarni ko'rib qo'rqib ketdi. Bularni Pol solgandi va kampirni mazah qilib kulib o'tirar edi. Undan-da qo'rqinchliroq ishlar ham bo'lgan. Bir kuni kichik Pol beysbol tayoqchasi bilan buvisining kuchugini zarb bilan urgan edi. Zarbdan kuchuk nafas ham ola olmadi. Boshqa kuni esa Josefina tutun hididan uyg'onib ketdi. Qarasa, u yotgan kravat yonayotgan edi. Ayol uxlayotgan paytda Pol uning yopinchig'ini yoqib chiqib ketgan edi. O'shanda Pol ko'chadagi bir boladan kaltak yegan edi. Bunday paytlarda uning ko'zi qonga to'lar edi. Shunday qilib Polning boshiga bir necha marotaba zarbalar tushgan. U avariyaga uchragan, bir necha bor velosipeddan yiqilgan. Pol 7 yoshga to'lganda maktabga chiqdi. Bolaning o'g'il onasi maktabga joylashtirgan edi. Maktab psixologi bolaning miya faoliyatida muammolar borligini aytgan. Uning o'qishida ham xuddi avvalgidek muammolarga uchrar edi. Bir kuni Pol buvisining quloqiga tuzlangan bodringni tiqqanidan keyin ayolning toqati tog' bo'ldi va rohib otaga bolani biror bir axloq tuzatish koloniyasiga yuborishga yordam so'rab murojaat qildi. O'shanda Pol 8 yoshda bo'lgan. Bu ishga uning otasini ham jalb ettilar. Va nihoyat kichik Pol Houstondagi Bernard Baylor bolalar uyiga topshirildi. Bu jamiyat uchun xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan bolalar tarbiyasi bilan shug'ullanuvchi o'quv binosi edi. Bolaning onasi davlat qaramog'iga tashlangani uchun rozilik xati talab qilganida vaziyatni bilib qoladi. Shunda ayol farzandini u yerdan olib ketadi va sobiq eridan uni eslatuvchi hech narsa qoldirmaslik uchun Polni Polman Maris nomi bilan atadi. Bu ayolning keyingi turmushidagi erining ismi familiyasi edi. Lekin hujjatlarda o'zgarishlar bo'lmadi. Ayolning ikkinchi turmushidagi qizlari onalarining mehribon ekanligini ta'kidlashar edi. Ayol bolalarini yaxshi yashashini ta'minlash uchun tinimsiz ishlagan. Biroq Pol o'smirlik yoshiga yetganda onasini tarbiya usuli yomon bo'lgan deb aytgan va bolaligi qiyin o'tganini ta'kidlagan. Keyin Pol Bostondagi o'rta maktabga bora boshladi. U yerda Pol qora tanli bolalar bilan o'qiy boshladi.
Pol o'sha paytdagi irq ajratish illatlari hukmron qilishga qaramasdan ular bilan do'stlashdi. Pol o'qishni bilmas edi. U hatto inson huquqlari haqida biror bir qonunni o'qimagan, siyosat haqida esa hech qanday tasavvurga ega emas edi. Bir yil o'tgach, Polni boshqa oqtanli bolalar o'qiydigan maktabga ko'chirib o'tkazdilar. Pol tengdoshlariga qaraganda tez ulg'aydi. U 12 yoshida qizlar tomonidan uyushtirilgan kechida bir qizni o'pgan. Uning shum odati o'sib borayotgani uchun shifokorlar unga psixolog nazorat qiluvchi ekinol tabletkalarini yozib berdilar. Yuqori sinflarda o'qiyotganida Pol allaqachon qizlar bilan munosabatlarda bo'lishni boshlagan. U yana sport bilan jiddiy shug'ullangan, chunki tengdoshlari bilan olishganda kalta kiyib qolishini istamagan. Uning bu paytda laqabi ham bo'lgan Snishel 8. Pol Jake Alley teleshousini sevib tomosha qilar va bir vaqtda undan tanani chiniqtirish mashqlarini o'rganar edi. Pol sport bilan shug'ullanayotgani uchun ichkilik ichmas va hattoki tamaki chekmas edi. Maktabning so'nggi yillarida Stuart Cook bilan tanishdi. Yangi do'sti esa Polning kriminal olamida karyera yaratishiga xizmat qildi. Pol 13 yoshga kirganida uning onasi ikkinchi turmushidan ham ajrashgan edi. Pol bu yoshida uning opa-singillari restoranda ishlab pul topar edi. Shundan so'ng ayol 3-chi marta boshqa bir erkak bilan yashay boshladi. 1971-yilda bolalar hayotida paydo bo'lgan bu o'gay ota bir necha hujjatlarda keltirilishicha bir necha qizaloqlarga kuch ishlatgan va ularni zo'rlab kelgan. Erkak ayolga ham uning bolalariga ham tashlanar edi. O'shanda Pol 16 yoshda bo'lgan va uydan qochishga bir necha bor uringan, lekin har safar uni tutib keltirishgan. Uni hattoki mashina o'g'irlashda, janjallarda, zo'ravonliklarda bir necha bor ayblashgan. Pol maktabga ham bora boshladi. Uyda opasi va onasi bilan narkotik iste'mol qilgan. Bir kuni u hatto opasiga shilqimlik qila boshlaganida uni urib haydashgan. 16 yoshida Polni mashina o'g'irlashda ayblab, 3 yil nazorat ostida bo'lishi haqida aytilgan. Va nihoyat 1977-yilda u maktabni tamomlaganligi haqida hujjatni qo'lga kiritdi. 17 yoshida Houstonda u xavfsizlikni ta'minlovchi ishchi sifatida ishga joylashdi. Uning eski hayot tarzini hisobga olganda bu ajablanarli holat edi. Keyin esa u kasb-hunar maktabida 9 oylik o'quv kursini tamomlagan. Katta bir neftni qayta ishlovchi korxonaga payvandchi usta sifatida ishga qabul qilindi. 1979-yilda Pol Rid bo'lajak ayoli Jessica bilan tanishdi. Jessicaning yagona opasi uning Polga turmushga chiqmasligi uchun harakat qildi, lekin baribir to'y bo'lib o'tdi. Pol ayoliga yomon munosabatda bo'lar edi. Uydan chiqib ketayotganida esa Jessicani uyga qamab ketar edi. Hattoki uni telefonsiz qoldirar edi. Ayolining taqdiri uni qiziqtirmas edi. To'ydan keyin Pol xususiy bog'cha yaratishga kirishgan edi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. O'sha paytlarda tarvuz o'stirish uchun kerakli mahsulotlar o'g'irlanayotgani haqidagi xabarlar bilan politsiyaga murojaat kelib tushgan edi. Lekin Pol Ridni bu ishda ayblay olishmadi. Biroq uni bir necha marta cheklarni soxtalashtirganlikda ayblab hibsga olishdi. O'sha yili uni jinnixonaga yotqizdilar. Bu esa uni qamoqdan qutqardi. Maktabdagi do'sti Stuart Cook bilan restoranlarni tunashni boshladilar. Chunki Rid ilgari restoranlarda ishlagani tufayli u yerlarni yaxshi bilar edi. O'g'rilik chog'ida ular pistoletdan foydalanib, restoran ichidagilarga tahdid qilib qo'rqitishar edi. 1981-yilga kelib, Polni 4 restoran va 1 do'kondagi o'g'riliklarda ayblab qo'lga oldilar. Hukmni o'qigan Brad Johnson bo'ldi. Oradan yana 15 yil o'tgach, Pol yana sudda yana o'sha sudya bilan uchrashdi. Sud jarayonlarida o'zini urar, atrofdagilarga tashlanar va yana bir safar qog'ozli shlyapa yasam, advokat boshiga kiygizib qo'ygan edi. Uni yana psixologik ko'rikdan o'tkazishdi. Bu galisa kasallik tufayli ushbu ishlarni sodir etgan deb topilmadi va uni 20 yillik qamoq jazosiga hukm qildilar. O'sha paytda ayol ham undan ketdi. Eri qamoqxonada bo'lishiga qaramasdan nikoh bekor qilindi. Lekin Pol qamoqxonada qiyinchiliksiz yashadi. Jinoyatchilarga turli xil maslahatlar berar edi. Masalan, soch soqolingizni olib yuring, ust boshingiz chiroyli va toza bo'lsin. Shunda odamlar sizdan shubhalanmaydilar. Jazo muddatini o'tash davomida Polda paranoya kasalligi boshlandi. Paranoya bu ruhiy kasallik. Bunday kasallar Amerika hukumati kuzatuvi ostida bo'ladilar. Qamoqxonada jinoyatchilar soni ko'payib ketishi, yangi kelganlarga joy qolmagani uchun mutaxassislar maslahati bilan Polni shartli ravishda ozodlikka chiqarishga kelishdilar. U huquq-tartibot organlariga har oyda bir marotaba suhbatdan o'tishi kerak edi. U hattoki Brian Jonesga qamoqxonadagi do'stlarining jazo muddatlarini qisqartirishni so'rab maktub yozgan.
Biroq maktubdagi talablar inkor etilgan. Qamoqxonadan chiqayotib Pol qasam ichdim. Kelasi safar hammasini toza bajaraman. Endi birorta ham guvoh qoldirmayman va u qasamini o'ziga bergan va'dasini bajardi. Muddatidan oldin ozodlikka chiqqach u Dallasga ko'chib o'tdi va u yerda tekstil mahsulotlarini yuk mashinasida tashiy boshladi. 1990-yilning noyabr oyida avtohalokatga uchradi va natijada 25 ming dollar kompensatsiya oldi. Dallasda bu pullarga u briketlar qo'ydirdi, burniga plastik operatsiya qildirdi, kimik pilling va jarohatdan olgan chandiqlarni yo'qotish uchun shlifovka qildirdi. Paul Country shahriga kelib, mashhur qo'shiqchi bo'lishni orzu qilgan va tashqi ko'rinishi uchun bor mablag'ini sarfladi. Endi u gitara chalib, qo'shiq ijro etishni o'rgandi. Uning aytishicha, mashhur vokalistlar Hank Wilson, Garth Brooks kabi xonandalar singari kuylar edi. Shunday qilib, u bir necha qo'shiqlarni tasmalarga tushirdi va ularning ustiga professional xonandalar singari suratlarga tushdi va o'zini Justin Parks deb atadi. O'sha paytda u Country shahriga borishni rejalashtirdi. Har oy politsiya bilan o'tkaziladigan suhbatga ham amal qildi. 1994 yoki 1995-yilda Paul Fort Wade'ga ko'chib o'tdi. U yerda u Dorota Marlin ismli ayolning kichkina bir xonasini ijaraga oldi. U yerda 13 qatorlik xat yozdi. Xatida davlat organlari uning ham aqliy, ham jismoniy harakatlarini nazorat qilayotganini va uni tinch yashashga qo'ymayotganliklari haqida yozadi. Va shu sababli kelajakda ularga nisbatan kuch ishlatishga majbur bo'lishini ham aytadi. Keyin esa ushbu xatni 400 nusqada ko'paytirib, har birini alohidadan konvertga solib, Doroti xonim bilan shahar ko'chalaridagilarga tarqata boshladi. U xatni sud binosidagilarga ham tarqatdi. Pol odamlardan ushbu xatlarni gazeta, jurnal va televideniyega jo'natishlarini so'radi. U maktubni gubernator Richarding stolida ko'rishni xohladi va bu Washington Post jurnalida chop etilishidan umid qilgan. Lekin xatlarning ko'pchiligi axlat qutilariga tashlandi, chunki shahar ahli uysizlarning bunday xatlaridan to'yib ketgan edi. Endi Pol hammaga achiq qilib, musiqa maktabiga yozdirildi. Bo'sh vaqtlarda non mahsulotlari ishlab chiqariladigan sexda ishladi. Kechalar esa qo'shiq aytardi. U qimmat gitara sotib oldi. Musiqa maktabida tanishgan qizi bilan kuylay boshladi. Qizga ham o'zini ta'qib qilayotganlari haqida aytgan. Bu qiz ham uning nosog'lom psixikasi, ya'ni 5 yoshli qiziga nisbatan nosog'lom qiziqish tufayli u bilan aloqasini uzdi. Mana shu sabablar tufayli Pol yana boshqa shaharga ko'chib o'tishga majbur bo'ldi. Nashvildagi musiqa bobidagi harakatlari shu yerda tugatildi. Endi u Shonais restoraniga idish yuvuvchi bo'lib ishga joylashdi. Ishga kirayotgan paytda tug'ilgan yili haqidagi ma'lumotlarni o'zgartirib aytgan. Shu sababdan ham uning jinoiy ishlar bazadan chiqmagan. U o'zini tartibli va mehribon qilib ko'rsatar. Agarda biror bir qo'poruvchilik harakatlari haqida gapirilsa, o'zini halok bo'lganlarga jon achgandek ko'rsatar edi. Shu sababli ham u atrofdagilarda shubha uyg'otmagan. Lekin Shonaisdan ham uni bo'shatishdi. 1997-yilda Pol bir hamkasbiga tarelka uloqtirdi. Shu sababdan ham uni ishdan bo'shatishdi. Keyin esa voqealar qanday tus olgani barchamizga ayon. Eng qizig'i shundaki, Pol eski jamoadoshlar bilan o'tirganida o'g'rilik orqali boyib ketish mumkinligi haqida gapirgan. Biroq uning bu so'zlariga hech kim jiddiy qaramagan. Keling endi uning o'sha jinoyatlarni sodir etgan kunlarga qaytsak va o'sha Polning yuzini ko'rgan baxtsizlar taqdiri qanday kechganini bilsak. Birinchi borgan joyi Kapitan Diz kafesi bo'ladi. U yerning menejeri Steve Hampton edi. 16 fevral kuni u ayoli va farzandini yolg'iz qoldirib ishga jo'nab ketdi. Steve oilasini juda ham qattiq sevgan. Shu bilan birga ishxonasidagilarni ham juda yaxshi ko'rardi. Steve Kapitan Diska 10 yil ilgari 15 yoshli o'spirinlik paytida kelgan edi. U kafening menejeri bo'lishidan oldin ushbu kafening barcha tarmoq va jabhalarida ishlagan. Kafe ishchilari juda inoq edilar. Ular kechalari Steve'ning uyida pulli o'yinlar tashkil qilib turishardi. Steve ishchilarning oilalarida biror bir tadbir bo'lib qolgudek bo'lsa yoki ular imtihonlarga tayyorlanayotganda ularning o'rnilariga o'zi ishlagan. U qo'l ostidagilarni birlashtirgan va ularni rag'batlantirib turgan. Steve u yerda jon dili bilan ishlardi. Ular o'rta miyona umr kechirishgan. Bo'sh vaqtlarda u filmlar tomosha qilishni yoqtirardi. Va mana shunday kunlardan bir kuni hamkasbi Donald Carter bilan video prokat olish uchun bordilar. U yerda mijozlarga maxsus kartochkalar berilar edi. Va ushbu kartochka orqali mijozning qaysi filmlarni ko'rgani va qaysi filmlar uchun to'lovni amalga oshirgani haqida ma'lumotlar yig'iladi.
Stivning kartochkasida esa qarzi bor edi. U bu qarzini to'lay olmayotgandi. Shunda Donald Stivga kartochkasi uning nomiga rasmiylashtirishini va uning hisobidan film ko'rish mumkinligini aytdi. Bu do'stona taklif edi. Ertasi kuni tongda yakshanba kuni yuqori sinf o'quvchisi bo'lgan Sara Jackson restoranga ishga kelishi kerak edi. Uning oilasidagilar juda ham xudojo'y odamlar edi. Sara yoshligidan ibodatxona xorida piyesalar kuylagan. U qora sochli, to'q jigarang ko'zli, go'zal bir qiz bo'lib ulg'aydi. Ishga joylashish va qonuniy faoliyati ko'rsatish mumkin bo'lgan yoshga yetgach, u ota-onasidan ishga joylashishga ruxsat so'radi. Ota-onasining roziligini olgach, 1996-yilning may oyida u kapitan Diskga ishga joylashdi. Stiv unga xuddi o'z oilasidek munosabatda bo'lardi. Unga va boshqa ishchilarga ham albatta oliy ma'lumotli bo'lishlari kerakligini uqtirardi va butun umrlarini shu kafeda ishlab o'tishga sarf etmasliklarini, ular bundan-da yaxshi hayotga munosib ekanliklarini ta'kidlardi. Sara ajoyib ishchi edi. U ishlab topgan pullarga mashina sotib olishni orzu qilardi va u buning ustidan ham chiqdi. 1997-yilning fevralida 1989-yilda ishlab chiqarilgan havorang Pontiac sotib oldi. Mashina uchun u 2000 dollar yiqqandi. Mana o'sha kafedagi yakshanba va odatdagi ish kuni Stiv telefon orqali boss bilan gaplashgach, kirish eshiklari tomon yurdi. Eshik oldiga kelganida uni Paul Reed kutayotgandi. U ichkariga ishga joylashish istagidagi kishi singari kirdi. Bundan bir necha kun avval kelib, u bo'sh ish o'rni borligini so'rab, anketa to'ldirib ketgandi. Hozir esa u Stivning qarshisida o'sha anketa bilan turardi. Lekin Paulning haqiqiy niyati boshqa edi. U ichkariga kirishi bilan to'pponchani oldida Stivni ichkariga olib kira boshladi. Sara boshqa xonada bo'lganligi tufayli zalda nima bo'layotganini ko'ra olmas edi. U ortiga qaraganida esa unga qarab bir erkak to'pponcha tirab turardi. Shunda Stiv erkakka qarab, "Hamyonimda 600 dollar bor, ularni olda, qizni qo'yib yubor" dedi. Lekin Paulga ko'proq pul kerak edi. U qo'lqoplarni kiydi-da Stivga seyfni ochishni buyurdi. U yerdagi barcha pullarni olgach, u Stiv va Saraga muzlatgichli xonaga kirishlarini buyurdi. U yerda ularga polga orqa o'girib, tizzalab o'tirdilar va so'nggi eshitganlari to'pponcha ovozi bo'ldi. Saraning boshiga qarata otilgan ikki o'q tegmagan edi. Uchinchi o'q esa uning umurtqasiga tekkan. Paul Reed videokamera yozuvlari yozilgan kassetani olayotgan chog'ida Sara og'riqdan ingrab yubordi. Buni ko'rgan Paul unga qarata yana o'q uzdi. Sara bu safar qayta uyg'onmadi. O'g'irlikdan 2 kun o'tgach Paul o'g'irlangan pullarga mashina sotib oldi va unda McDonald'sga jo'nadi. 23 mart. U yerda Ronald Santiago ismli yosh yigit ishlar edi. U Amerikaga Puerto-Rikodan ko'chib kelgan va juda tartibli bola edi. Oshpazlikni esa unga onasi o'rgatgandi. Kollej davrida bo'lajak ayoli bilan tanishadi. Keyinchalik ular farzandli bo'ladilar. 1990-yillarda u pizza markazida oshpaz bo'lib ishlardi. Lekin uning akasi noxush tushi tufayli uni ishdan bo'shashni so'radi. Tushida u pizza xonaga o'g'irlik uyushtirilgan paytda ukasini otib o'ldirganliklarini ko'rgandi. Santiago akasining bir tushi uchun ishdan bo'shashni tushuna olmadi, lekin baribir uning aytganini qildi va ishdan bo'shadi. Keyin do'konga ishga kirdi va nihoyat McDonald'sga ham. Keyin esa motelga va yana McDonald'sga. Bu safar u kafega menejer sifatida ishga joylashdi. Kafedagi qotillik haqida eshitgan akasi shokka tushdi, chunki u bir necha yil avval ko'rgan tushining o'ngidan kelganiga juda taajjubda edi. O'sha kunga baxtsiz ishchilardan yana biri Jose Gonzales bo'ldi. U ingliz tilini bilmas, Amerikaga esa to'kin hayot izlab Meksikadan kelgandi. U mamlakatga nolegal yo'l bilan kelgan va akasi bilan yashar edi. U ingliz tilini bilmasa-da, kafe menejeri Puerto-Rikodan bo'lganligi uchun ular bemalol ispan tilida gaplashishardi. Uning birinchi ish kunidayoq unga agarda biror bir noxush voqea sodir bo'lsa, politsiyaga qo'ng'iroq qilginda, "Men ingliz tilini bilmayman, yordam bering" deb ayt, deya uqtirishgandi. Va o'sha paytda ushbu so'zlar uning hayotini saqlab qolishini hech kim bilmasdi. Ularning yana bir kasbdoshlari Robert Allen Simwell juda ham mehribon va og'ir bosiq yigit edi. O'spirinlik paytida yonida qurol olib yurar va do'stlarini himoya qilardi. U ham McDonald'sda ishlardi. Bu paytda bor yo'g'i 25 yoshda bo'lgan. 4-chi ishchi esa Andrea Michelle Brown edi. U oiladagi birinchi farzand bo'lgan. 11 yoshda esa ota-onasi ajrashgani tufayli opasi va otasi bilan yashay boshlagan. U oltin sochli go'zal qiz bo'lib ulg'aydi. O'qishda ham eng oldi o'quvchilardan biri bo'lgan. U juda ham aqlli qiz edi.
Oilasidagilar dinga berilmagan edilar. Otasidan va uning opasiga o'zlari to'g'ri deb bilgan dinga sig'inishlarini va qaysi ibodatxonaga borishlarini o'zlari hal qilishlarini aytgan. Andreyana baptistika dini qiziqtirgan va u tez-tez cherkovga borib Injil o'qir edi. U haydovchilik guvohnomasi olish uchun imtihondan o'tgach, mashina sotib olishni istadi va yetarli mablag' yig'ish uchun esa McDonald'sga ishga kirdi. Qizning ishxonasi har kuni maktabga borib keladigan yo'lida joylashgandi. Kapitan Diska sodir etilgan qotillikdan so'ng ishga chiqishga qo'rqayotganini bir maktabdosh dugonasiga ta'kidlab aytgandi. Chunki Andreyaning dugonasi halok bo'lgan Sara bilan bir sinfda o'qishardi. Qizlar juda ham qo'rquvga tushib qolishgan. Andreya mashinaga yetarli pul yuqach, ishdan bo'shashni rejalashtirgan edi. Tez orada 1500 dollarga eski bir mashina sotib oldi. Bundan u nihoyatda xursand edi. Ochig'i, u hayotdan mamnun yashardi. Lekin 1997 yil 22 mart kuni qiz maktabga g'amgin holatda keldi. U sinfdoshlaridan agarda men vafot etsam, dafn marosimimga kelasizlarmi deb so'radi. Sinfdoshlari bunday so'zlardan hayratda edilar. Undan nega bunday savol berayotganini so'rashganida, tushimda meni o'ldirib ketishibdi deb javob bergan. Bu gaplar o'ylab topilgan gaplar emasdi. Bularning barchasi Paul Reedning qotillik ishini o'rganishda yig'ilgan dalil va so'roqlardan ma'lum bo'lgandi. Bu tush haqida gapirgan ikkinchi odam bo'ldi. Buning barchasi g'alati ko'rinar edi, balki Andreya Saraning o'limidan qattiq ta'sirlangani uchun shunday tush ko'rgandir. Yana kim bilsin. Shunday qilib 1997 yilning 23 martida kutilmaganda qizning kafe yopilguniga qadar yordam berib turishini so'rab qo'ng'iroq qildilar. Qiz esa jon deb yangi mashinasiga o'tirib kafe tomon harakatlandi. O'shanda u 17 yoshda edi. Ronald ham o'sha kuni kechki smenada qolgan edi va u ham Andreya kabi kafedagi qolgan ishchilarga yordam berish uchun ketmagandi. Robert esa o'zini yomon his qilayotgani uchun ishdan ruxsat so'rab ketmoqchi bo'lgan. Buni u uydagilarga ham aytib chiqib kelgan edi. Jose uchun esa 3-chi ish kuni bo'lgan. Ish vaqti tugagach, ishchilar kafe eshigini yopib chiqib ketishayotganida Andreya bir narsani ichkarida unutib qoldirganini aytdi. Ronald u uchun kirish eshigini ochib ichkariga kiritdi va o'zi tashqarida kutib qoldi. Ronald orqasiga o'girilib qaragach esa ortida katta bir qora gavdani ko'rdi. Bu Paul Reed edi. Qo'lida esa to'pponcha. Ronalddan barchani ichkariga kirishga majburlashini aytdi, aks holda uni otib tashlashini aytib tahdid qildi. O'sha kunlari shahar aholisi qo'rquvda yashayotgandi, ayniqsa kafe va restoran xodimlari qo'rquvdan ishdan bo'shab ketishayotgandi. McDonald's esa kapitan Distan 5-6 kilometr masofada joylashgan kafe edi. Buni tushungan Ronald barchani ortga qaytishga chaqirdi va barchalari ichkariga kirdilar. Paul eshikni ichkaridan berkitdi. Ulardan barcha pullarni keltirishlarini so'radi. Ronald seyfdagi pullarni chiqarib qopga joyladi. Shundan so'ng Paul barchani omborga kirishga majbur qildi. U yerdan esa o'q ovozlari eshitildi. Hamma yarador ahvolida yerda cho'zilib yotganida, Xosaning navbatiga kelib to'pponchada o'q tugadi. Buni tushungan Xosa pichoq bilan tashlandi. Pol esa uning qo'lidan pichoqni olishga erishdi va Xosaga 17 marotaba pichoq urdi. U o'zini o'likka o'xshatdi. Zo'ravon kafeni tark etgach, Xosa politsiyaga qo'ng'iroq qildi. Keyin esa yaqinlariga ham telefon qilib, fojia haqida xabar berdi. Uning hayoti saqlab qolindi. Afsuski, o'lgan 3 kishining hayoti shu yerda tugagandi. Andreyaning tushi amalga oshganda, uning janozasiga barcha do'stlar yig'ildilar. Pol to'xtay olmas edi. Uning oldida Baskin Robbinsga tashrif turibdi. U yerda esa Mishel Van Jel ishlar edi. Mishel qora sochli ajoyib qiz bo'lib, uning hayotga nisbatan ishqi baland edi. Bayramlarni yaxshi ko'rardi. Ba'zida mushkul ahvolga tushar va bundan tashvishlanardi. Bir kuni u mashinadan shoshilib tushib ketgan, lekin himoya kamarini yechishni unutgani uchun qattiq yiqilgan edi. 18 yoshida tashvishga tushib qolgani haqida yaqinlariga ham yozib qoldirgan. U xatida agar u kutilmaganda o'lib qolsa, nima qilishlari kerakligi, dafn marosimida qaysi musiqani qo'yishlardan boshlab shaxsiy buyumlarni nima qilishlarigacha 4 varoqli qog'ozga yozib chiqqandi. Buni esa o'limidan keyin xonasini yig'ishtirayotgan dugonalari topib olishgan. Xat shunday so'zlar bilan tugatilgan edi. Endi meni shamolning pichirlashida, tunning qorong'iligida ko'rasiz. Barchangizni sevaman. Mishel she'r yozishni yoqtirardi va u she'rlarni yon daftarida saqlagan. Angela Holmes
1975-yilning 4-sentyabrida tug'ilgan. Uning ota-onasi qizlari bilan faxrlanishardi, chunki u juda ham aqlli va dono qiz bo'lgan. Maktabda u Tabaris ismli yigit bilan tanishdi va kelajakda ular turmush qurdilar. Tabaris o'qishini davom ettirishi uchun Koreyaga ketganida, Angela unga 300 dan ortiq xat yozgan. Tez orada Angela'ga Indiana Universitetida o'qishi uchun stipendiya ajratildi. Shu paytda uning oilasi Gavayiga ko'chib ketishiga to'g'ri keldi. Qiz esa o'qishni davom ettirishi uchun yolg'iz qoldi. O'sha paytda u homilador edi. Angela dugonasiga bolasining otasi Tabaris ekanini va u tez orada qaytsa to'y qilishlarini aytdi. Haqiqatan ham shunday bo'ldi. Yosh oilada yashashga mablag' yo'q edi. Shu tufayli ular to'y marosimini do'stlari bilan parkda o'tkazishga qaror qildilar. Ularning oilasida qiz farzand tug'ildi. Angela esa kollejga o'qishga kirdi. U yerdan hamshira bo'lib chiqdi. Bungacha esa u Baskin Robbinsga ishga joylashgandi. Qiz kafeda kechki smenada ishlardi. Shu mablag'ga u o'qishga to'lovni amalga oshirishi mumkin edi. 1997-yilning 23-aprelida Angela erini uyga chaqirib, kerakli hujjatlar qayerda turishini ko'rsatdi. Shunda eri undan nima uchun bu gaplarni gapirayotganini so'radi. Angela esa agar men bilan qandaydir baxtsiz hodisa ro'y bersa, kerakli hujjatlar qayerda turishini bilishingizni istayman deb javob berdi. Keyin u oshxonaga kirib, birdaniga bir necha kunlik ovqat tayyorladi. Tayyor ovqatlarni esa muzlatgichga solib qo'ydi. Qizning aytishicha u nega bunday qilayotganini bilmaydi. Negadir shunday qilishim shart deb o'ylagan. O'sha kuni Angelaning ish vaqti soat 5 da boshlandi. Angela uydan eri va qizi bilan xayrlashib chiqqan paytda Michel ham uydan chiqqan edi. Ular bugun birga ishlaydilar. O'sha kuni soat 9:25 da qizlarning yoniga doimiy mijozlardan biri bo'lgan bir ayol kirdi. Odatda ular suhbatlashib o'tirishardi. Bu gal u kirgan paytda esa qizlar pollarni archayotgandi. Va soat 9:45 da Michel onasiga qo'ng'iroq qilib, kartoshkali sho'rva pishirishini so'radi. Avvalgi onasi inkor qildi, lekin Michel yalinib so'ragani uchun rozi bo'ldi. Soat 9:55 da kafening oxirgi mijozi bo'lgan ayol chiqib ketdi. Shu payt u yerda Paul paydo bo'ldi. Qizlar eshik oldida baland gavdali erkak turganini sezdilar. U esa berk eshiklarini taqillatar edi. Qizlar unga e'tibor berishmadi, biroq Angela boshini ko'tarib qaraganida erkak ketishni istamayotgandek ko'rindi. Shuningdek, u erkak yaxshi niyat bilan kelganga o'xshardi. Shu bois Angela kafe berkilganiga qaramasdan erkakni ichkariga kiritishga qaror qildi. Shunday qilib Paul ichkariga kirdi. Har doimgidek u kassalarni bo'shatdi. Qo'rqib ketgan Michel hozir akasi kelib uni olib ketishini aytdi. Shunda Paul qizlarning qo'llarini bog'ladi-da, ularni mashinaga sudrab bordi. Paul Reed ularni Dunbar Cave parkiga olib borgan. Atrofda hech kim yo'q. Michel qutulib qolish istagida qocha boshladi. U zudlik bilan chap tomonga qarab burildi-da, oldinga qarab yugurdi. Biroq to'pponcha ovozi eshitildi. Bu Angelaning oxirgi nafasi edi. Uning tomog'i qonga to'lgan va Paul uning sochlaridan ushlab turgandi. Qo'yib yuborganida esa u yerga yiqildi. Michel esa qochishda davom etardi, lekin Paul qo'lida pichoq bilan unga yetib oldi. Oradan 2 oy o'tgach, ya'ni 1997-yilning 25-iyunida Paul menejer Shansning uyiga keldi va shu yerda uning shaxsiy karyerasi tugatildi. Agar uni muddatidan oldin qamoqdan qo'yib yubormaganlarida edi, hozir shuncha insonlarning hayoti saqlab qolingan bo'lardi. Shunday qilib u qamoqqa olindi. Unga qarshi inkor qilib bo'lmas dalillar yig'ilgan. Ulardan biri uning videoprokat kartochkasida qoldirgan barmoq izlari edi. Aynan uni kapitan Diskka ish so'rab borganida ko'rishgan va tirik qolgan Xosse o'sha mash'um kunda aynan shu odamni ko'rgan va bundan tashqari uning mashinasidan qon qoldiqlari topilgan. Uning bu ishlarni inkor qilishning sira imkoni yo'q edi, lekin bu yerda boshqa bir muammo bor. Unga qanday jazo qo'llash kerak? Paul Reedning sudi boshlanganida psixologlar uni ruhiy kasal deb bildilar. Lekin sud jarayonlariga buning ta'siri bo'lmadi. Sud jarayonlarida u yana o'zini noodatiy tutdi. Kimdir uni ta'qib qilayotgani va uning aqlini davlat organlari boshqarganligini, qotillik qilishda ularning ayblari borligini ta'kidladi. Advokatlarni esa aktyorlar deb atadi. Hukm e'lon qilingach esa apellyatsiyani rad etdi. Keyin u ba'zi xulosalarga norozilik bildirdi. Biroq uning so'zlari inobatga olinmadi. Buning ustiga advokatda Paul Reedning aqli nosog'lom deb atalishi uchun biror bir dalil yo'q edi. U bilan so'roq o'tkazgan politsiyachilar esa uni ayyor firibgar, mashennik, vaziyatga qarab o'zini tutishni o'zgartirishga qodir kimsa deb tasvirladilar. Shunday qilib Paul Reed 3 ta jinoyatning har birida 7 ta band bo'yicha aybdor deb topildi.
uning sud jarayonlari oson kechmadi. Chunki sud jarayonlari ommaviy axborot vositalari orqali yoritib borilardi. Polni o'tkazilgan sud jarayonlariga ko'ra 7 marotaba o'lim jazosiga hukm qildilar. Sud jarayonlari to'g'ridan-to'g'ri televiziya orqali yoritildi va tasavvur etish qiyin emasdiki, bu jarayonlarni qanchadan-qancha odam kuzatib borayotganini. Lekin negadir Polridning o'lim jazosi ijrosi bir necha bor qoldirildi. 2003-yilda hukm ijrosiga bir necha soat qolganida yana keyinga qoldirildi. Buning sababi esa Polning qarindoshlari o'lim jazosi qo'llanishiga qarshi bo'lgan odamlar bilan shahar ko'chalarida namoyishlar uyushtirishdi. Ular Polridni ruhiy kasal, bularga uning yoshligida olgan ruhiy jarohatlari sabab deb da'vo bilan chiqdilar. Lekin ularning da'vosi qanoatlantirilmadi. Ular jazoni rad etishlari uchun bir necha joylarga murojaat qildilar, biroq bular ham foyda bermadi. Tessi shtatining oliy sudi jazoni rad etmadi. 2008-yilda Nashville va Clarksville sudi Polridning ishi bo'yicha majlis chiqardilar. Polni aqliy nosog'lom deb topishsa, jazo bekor qilinishi kerak edi. Lekin advokatlar uning nosog'lomligini isbotlay olmadilar. Jazo ijrosi amalga oshirilgunga qadar Polrid bu dunyoni tark etdi. 2003-yilda Pol zotiljam kasalligiga chalinganligi tufayli Nashville kasalxonasiga davolanish uchun yotqizilgandi. Uning o'limi haqidagi xabar ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilindi. Buni eshitgan yaqinlari esa g'azabga to'ldilar. Qochishni rejalashtirgan bo'lib, o'zini kasalga solganda nima bo'lar edi? Qamoqxona xodimlariga Polridni hech kim ko'rishtirmaslik buyurilgan edi. Lekin uning onasi undan xabar olib turgan. 2013-yilning 1-noyabrida Polrid 55 yoshida o'tkir o'pka yetishmovchiligi tufayli kasalxonada vafot etdi. U spiddan vafot etdi degan ig'voli gaplar ham tarqaldi. Biroq bu tasdiqlanmadi. Ridning qamoqdagi rohibi uning o'limi haqida shunday dedi. Men Polridning qamoqxonada o'tkazgan hayoti davomidagi rohibi edim va uning o'limi meni qayg'uga soldi. Shu bilan birga aqliy noqis odamning o'limi ijrosini amalga oshirib ulgurmaganliklardan xursandman. Polrid qamoqxonada 14 yil o'tirdi. Tergovchilar ishni o'rganayotgan paytlarda Polni 1993-yilda yana bir kafega kirgan bo'lishi mumkin deb o'yladilar. Bu voqea Illinois shtatidagi Palatino shaharchasida joylashgan kafedagi qotillik ham Rid tomonidan sodir etilgan deb gumon qilingan edi. Biroq dalillar Ridning bu yerda bo'lmaganini ko'rsatdi va Ridni gumonlanuvchilar ro'yxatidan olib tashladi. Shunday qilib, yillar mobaynida butun shaharni vahimada ushlab turgan xavfli jinoyatchining qismati qamoqda kasallik tufayli yakuniga yetgandi.